Assalomu alaykum, mana muxlislar, mebel do'konimizga xush kelibsizlar. Mana Namangan viloyati Chorsudan pastroqda Jomi masjiddan yonroqda Turbaza zapravka bor. Zapravkaning pastida mana shu yerda mebel do'kon ochilgan, yangi. Xudo xolisa narxi, boshqasi xijolat qildirmaydi. Eldan ozon. Mana Xudo xolisa optim, hamma narsamiz narx-navolar boshqalardan ko'ra ancha arzon. Mana shu do'kon. Stol ustun deysizmi, spanli garnitur, ugolo. Xudo xolisa hamma narsamiz bor. Kelinglar, olib ketinglar, arzon qilib beramiz. Mana tanishtirib o'tsam, mana spanli divan. 220 ga 170. Xudo xolisa narxi 2 million 200 ming so'm. Murosa qilamiz ozgina. Mana ispaniya garnitur. Yarim million so'm ozgina kamaytirib beramiz. Shkapi bor, divani bor, termosi bor, tumbasi bor. Mana bu kompletimiz bor. 6 million so'm ozgina o'tib beramiz. Divani, shkapi, termosi bor buni ham. Mana manu kompletimiz 6 million 700 ming so'm. Ozgina o'tib beramiz buni ham. Shkapi, termosi, divani, tumbasi bor buni. Yonlari ham serbar, katta. Mana bu yerda yakka divanlarimiz bor. Matrasli desangiz matraslik, machalkali desangiz machalkaligi bor. Mana ispaniya garnituralarini turi bor, har xili bor. Mana sandiq javonlar bor. Mana adnoshka divan desangiz, mana adnoshka divanlar ham bor, ardenli ardenli. Stol ustul, boshqa hamma narsa bor. Mana bu yoqda stol ustullar bor. Mana stol ustullarimiz ham arzon, Xudo xolasa. Komplet komplet qilib qo'yilgan. 1 million 800 ming so'mdan boshlab 6,5 milliongacha bor. Mana shu do'kon. Mebellar uchun kelaverasizlar. Oborib, o'rnatib, joylab berish bepul. Mana bu kompletimiz bor. Mana komplet spanli garnitur bu ham. Shkapi, divani, termosi, tumbasi bor buni ham. Narxi 5 million 300 ming so'm. Mana bu kompletimiz bor. Mana shkap, divan, termo. Mana kompletlarimiz bor. 6,5 million so'm kamaytirib beramiz. Yo'llarda tortmalargacha bor. Mana bu kompletimiz bor. O'rta arzon bu ham. Xizmatiga zo'r. 5 million so'm. Adnoshka divanlar bor mana katta katta mana baland yonlari ham yon sarginlari ham baland katta qilishgan. Mana shu joyga kelinglar, opqalinglar, arzon qilib beramiz.